Xo'p, akalar, Kaliski variantikolarimizdan qarab ketaylikchi. Bugun narx-navolarda aynan Tiko narxlaridan davom ettirib ketamiz. Barchangizga assalomu alaykum. 21-iyul haftaning yakshanba kuni. Nasib bo'lsa Navoiy avtomobil bozoridan Tikolarni qilamiz. Videoni boshidan aytayapman, variantlar bo'lib qolishi mumkin. Aniq bilmayman, lekin topib chiqarishga harakat qilaman. Bir-bir like-larni bosib qo'ying. Moshna-moshna. Biz videoni boshladik. Xo'p, birinchisiga bitta 98-yilda ishlab chiqarilgan bir 105 niroq bir koreyski variantlardan chiqib qoldi. Bitta tanishamiz holatlari bilan. Narxlari ham menimcha sassanasiga nisbatan yomon emas. Kelishlar olasizlar yana. 98 yil mashinasi, 35 tarix propanlarigacha sinovga qilingan, 3 poshin motor. I holatlari mana akalar. Aka kamchilik yo'q ha buni. Motor, korobka, xadovoy, kraskasi qanday? Kraska yo'q. Yo'q ha, kraska yo'q. Kraskasi yo'q ekan. Bitta shu yerda vakirchasi bor. Kraskami yo'qmi? Yo'q. Topdimmi mana? Kizni mashinasi. Balonlari yaxshi. Kraska salonu. O'tishni ishlayapti. O'yitgan ekan. Variant berasmi aka? Shuni aytaman. Variant berasmi? Yo'q, yo'q. Nahtlar. To'rtta eshitdi yomon. Tak, 63 mingmi? Yo, tablo almashgan. Ha, almashgan ha. Chexol, pexol. Hammasi manaki. Bo'lar aka, chot kerak ekan. Propani bor mana, tim bo'li, orqa qismlari ham. Dokumentalmi? Zor. Kraskasi toza ekan, eng muhimi. Yana ham kelishtirib olasiz. Sahna tanniq topdi lekin. Narxini 35 million deyilyapti. Kelishtirib olasizlar yana ham. Oldi ikkita balon yangi ekan, orqasi ham o'rtacharoq ekan. Aka, bo'lish narxi qancha bo'ladi? Bo'lish kelishamiz. 30 atrofi kelishamizmi? Ya 30 ga berilgan yo'q. 30 ga bermadingiz. 33 bo'lsa beraman. 33 bo'lsa sotar. Telefon nomer 93lik 93 662 662 73 23 73 23. Lanjerollar ham bormi? Gaplashamiz. Faqat naqdmi yo barter marter ham bo'ladimi? Naqd. Assalomu alaykum, hurmatli sizlardan akalar. Maylim, nechinchi yil bu? 98 yana bitta oshnasi. Bu ham koreyski. 88 yurgan. 88 ming yurgani. Kraskasichi aka? Kraskasi toza. Kraskasi toza. Balonlari ham yaxshi akalar. Konditsionergacha bor. Shu avtomatlari yo'qmi aka shu Tikoni? Yo'q, avtomat yo'q. Bir ikkita ko'rdim-da, lekin bozorda chiqmayapti hali. Xo'p, mexanik korobka 88 ming. Chexol, polik, oyoqdagi kovriklar, hamma joyi. Stiklopodyomniklar ishlaydi, ha? Ishlaydi hamma joyi. Konditsioner ham ishlaydi? Ishlaydi. Pulni qancha deyapsiz, aka? 40 million. Kelishamiz, ha, hali. Variant berasizmi? Yo'q, yo'q. Naqdga. Bozor qancha qildi, aka? 35 ming beradi. 35 ga bermadingiz. Hay, telefon nomeriz qoldiring. 93 93 478 438
79, 49. Yaqlashamiz. Ha, tikolarda qilyatdim, aka, Matiz ham olib ketamiz, hay. Kimdan bu? Tog'a, sizdanmi? Assalomu alaykum. Yil nechchi buni? 2001. 2001 maylimi? Ko'rsatib ketsak. Balonlar yaxshi ekan, to'rttalasi ham. Sastenasi akalar. 2001 dan oshnasi. Kraskasi asfalt bo'lgan. Ha, yo'q, asfalt emas, mashina pitno bo'lgan. Ha, bitta shu yerda. Qolgani radnoy. Radnoy turgan. Gap yo'q. Oy. Qaytib qolaman. Xo'p, motorlar qanday aka? Motorlar yaxshi. Korobka xadavam. Hammasi yaxshi, ha? 2001. Moyimaydi, xudo xohlasa. Akkumulyatorlar yaxshi, kattaroqdan qo'yilgan. Xarajati yo'q ekan, balonni ko'rdik akalar. Kraska radnoy. Pulni qancha deyapsiz aka? 30 deyamiz. Kelishtiramiz. 30 kelishamiz. Variantlar bormi? 299 ming. Variant yo'q, ha? Variant yo'q. Naqdga. 22, 23 lar bitami, aka? Yo'q. Bozor qancha qildi? 27 ga bermadingiz? Yo'q. Bermaysizmi, aka, yana telefon qilsa? Yo'q, 27. O'ylab ko'rsak bo'ladimi? Ayting, telefon qilsa ko'ramiz. Telefon nomeringiz? Aka, nomeringiz aytib oling. Ayting nomeringiz. 93 765 665 43 46. Yaxshi. Xo'p, akalar, gaplashib ko'ramiz. Davom etamiz, dalje. Tovushani ham ko'rib olaylikchi. Egasichida ekan. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Sizdanmi? Maylim ko'rib ketsak bir. Yil nechchi buni? 98. Kraskasi vijdan. Xo'p, 933 ming kilometr. Tablo ishlayapti, hali ham. O'zan aka. Korobkalar qanday? Motorlar. 98 dan oshnasi. Yil nechchi aka bu? 98. Nechchi bo'lgan? 27. 10 million deyapsiz? 27. 27 million ham. Qancha so'radi? Ba'zi oshib oldik. Xo'p, motorlarni ko'rishingiz mumkin. 98. 2300 bozor so'radim. Shoshin motor. Benzin hali. Gaz faqat o'rnamagan, balonlar yaxshi. Mana aka. Kalankalar bor ekan. Tagi shunki. Biz sentrda kalankalardanmi, deyman. Xo'p. Buni bo'lishini qancha so'radi, bo'lishini? Bo'lishini kelishamiz. 23 so'radi. 23 so'radi. Siz qanchaga bo'lsangiz? Chiqib bormi? Yo, ayting, hay, ko'nglingiz qancha? 25 bo'lsa qolaman. Bo'lish. Undan tushmaysiz bo'lsa. Hammasi javob. Qurilgan, tirtilgan. Kraska bo'lganmi, bo'lmaganmi? Telefon nomeringizni ayting. Hozir, hozir. Variantlar yo'qmi? Yo'q, yo'q. Biz bitta sigirni qo'yamiz. Hozir pul yo'qlar ham bor-da, aka. Birinchi oladi, aka, sizga shunchadan berib boraman deydi. Aytdi. To'g'risida. Shunaqa variantlar bo'lsa yaxshida endi. Variantlar. Mashinani qolaveradi. Beradigan odamlar ham bor, variant. Beryapti.
Номер қайдан оламыз, аға? Шер ғозы бір моменттен келеді. Он моменттен кейін? Е, қандай қыламыз енді? Телефоны жоқ па өзіңізде? Мен істетпеймін. Елі неше елі? Ха, хазір қайтып келелікше телефон аламыз. Сау болыңыз екен, қормаңызда. Сіздің әкелер? Майлым көріп кетсе. Нешінші ел ба? 98. Освежит бөлген, краскалары ялтылып тұрды деген. Атланта аккумулятор баллонлары ең жақсы. Техник қалады қандай әке? Жоқ. Мойы мейді, коробка, мотор. Турталы коробка. Істейді, электроник. Турталы коробка, синтур замок. Ох ты, сәстені көпке кө. Бар жол қойылған видео регистратор. Шумке ем бар ма? Yeah. 35 колонкалар қойылған. Пропанам бар ма ке? Yeah. А, запас кем? Бұла ма бұла? Не еш болмыса берес? 35-тен кешті. Қанша қылдыңыз ма ке? Айтмай ұшкі. 25 болды. 25. Сіз анық айтмайсыз, 30-да сізге 36 миллион берсе кем кем дейсіз. 28 берсе болмай ма? Сізге алған сізге ішін оны. Әке телефон номер қазырың? Қазы, 93. 93? 310. 310? 30-07. Çarçam ağacı. Maile. Kimden ağacın ağacılar? Sizden mi? Ha, aydın numarı. 94'lik. 94'lik. 628. 628. 0091. 0091. Ağacılar, bana bana şu ikonu. Bayağı rakam yok oldu. Yapılsa bu adı. Çarçam ağacı da bozabilirsin. Bana mitalik yani, var bir şey. Сау болыңыз екен, қорма әке. Ақшамысыз. Көріп кетсе болам, елі нетші бұны? 2000 бар. Састайын аса әке бар, мана. Мұшыны топты деген. Мотор қоналары 2000 бар. Берке. Закловкада ақырын. Хоп. Балонларым яхшы екен. Мотор коробка қандай әке? Техник қалат. Іші жоқ. Іші жоқ. Сасынасын. Ана чехолдар бар. Таблолар и обшивкалар, тарпеткалар. Хулас әкелер машина мәреке. Хәйерге. Кемчілігі жоқ әке? Нарқыны қанша дейсіз? Болашы 30 миллион. Бір 10 миллионлан берсе, варентам қа берасыз ма? Де, варент. Нақты ма? Телефон номер қалдырың екен? 91-лік. 91-лік. 233. 233. 81-01. 81-01. Ке болыш нарқы қанша? 300 берсе береміз. Көңілі ба? Yani hep gitsek ola. Bir iki köyge karzan birazsın. Gitmeye kalsa. Pinsiye oylık değil mi? Buraya geçe birisin. Buraya geçe gitsek ola da. Çarçamayın Murat. Hop hop. Bana şu tikanı utken sefer satılgen katkenlerde kurgandık. İstarızda bulsa. Balondan vahş pas yapıp attık. Hake kimden eken bu? Әке сіздан ма? Әке ме? Сіздан ма? Йой. Неш болды алса әке бұны? Бұны 25 минутын радын өдегі. 25, елі че? 96 радын ой ама. 96 радын ой екен. Егерме беш минутын дейді әпті. Mana sastenasi. Motor korobka qanday aka? Motor ochilmagan. Motor ochilmagan. Kafolatini berasiz o'zingiz. Travigilarichi? Traviga 4 kerak bo'lgan.
Tur kurak qotmagan mı? Ya. Sikla fazla mı sen yavay? Ana. Varantan biraz mı ki? Varantiyen bir olurum. Ne iş bol başladı bir? 5 milyon bir an? 10 milyon verse Navoy'a çıkıp biraz. Samarkand'dan bu muydu mu? Yok, Navoy'a çıkıp yoksa bir an. Samarkand'dan bir an, Paktaşçı'nın arpaya yakın ki. Navoy'a gireceğim. Gelsek buladı. Telefon numarı kaldırın. 99. 99. Burası 53. Burası 53. 77-11. 77-11 ha? Yaklaşalımız. O, azizler, Tikon abini kaça bir yakış seslenedim, tere video kıldım. Mihatımız için like bol kurasılı, Xudo xolasa, kelasi haftalarga topib chiqarishda o'tishda davom etamiz. Nasib bo'lsa, bugun ko'rganingizdek, 10 million so'm puli borga bittagina Tikon avtomobilini bayatib ketishib qoldik.